Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tinchlik va osonlik oilangizni tark etmasin. Kanalimizda bizni kuzatib boring va obuna bo'lishda davom eting. Otam qarab ulgurmay yotoqqa mixlanib qoldirar. Galma-galdan opa singillarim bilan borib, ularga qaraydigan bo'ldik. Otamning eti suyaklarga yopishib, o'zib ketgan edilar. Oshqozonga botmasligi uchun hazmi yengil ovqatlar ichirib, yedirib turdik. Oradan oylar o'tdi. Bir kuni otam meni yoniga chaqirib, olma yegilari kelayotganini aytdilar. Kun sovuq bo'lgani uchun erinib olib kelmadim. Olmani so'raganlari eslaridan chiqib ketadi deb o'yladim. O'rniga shikka yopilgan olcha qaynatmasidan olib kelib berdim. Uni ichmadilar, istamadilar, qo'llari bilan piyolani itarib, yuzlarini sekingina o'pirib oldilar. Olma mening esimdan ham chiqib ketgan edi. Lekin otamning eslaridan chiqmagan ekan. O'sha kuni shomdan keyin og'irlashib qoldilar. Yig'i-sig'i bilan atroflarga yig'ilib o'tirdik. Onam otamning peshonalaridan oqayotgan ter tomchilarini oq chiturmol bilan danmadan artib turar ekanlar, otam ko'zlarini uzmasdan menga tikilib qarab turaverdilar. Yuzlariga yaqin kelib so'radim. Otajon, u bir narsa kerakmi? Olma yegim kelganda endi kerak emas, dedilar. Zo'rg'a xansirab, bu gap tomog'imga tosh bo'lib tiqildi. Bo'g'zim achishib, yuragim qattiq siqilib, otamning yuziga qarolmay qoldim. O'lim bilan olisha-olisha, otamning joni tongda uzildi. Har doim olma ko'rsam, o'zimni koyiveraman. O'sha olmani olib kelsam o'lib qolarmidim? Axir otam juda-juda nafslari istagan edi-ku. O'zini yeyolmasalar, suvini ichirib qo'ysam ham bo'lar edi-ku. Har safar ko'nglimda shu gaplar aylanaveradi. Bilaman, endi buning foydasi yo'q. Lekin nima qilay, vijdon azobida qovrilganim qovrilgan. Olma yemaganimda ham mana 7 yil bo'ldi. Bundan keyin ham buni yeyolmasam kerak. Chunki olmani ko'rganimda ko'zlari javdaragancha yotoqda yotgan otam ko'z oldimda gavdani neveradi.